O'tmishga qaytishga bo'lsa ijozat, bir bora berilsa bundayin imkon, men o'sha sen bilan uchrashgan kunni qismatdan o'chirib kelardim, ishon. O'shal kun men o'shal yo'ldan yurmasdim, kiymagan bo'lardim o'sha ko'ylakni. Juda yarashibdi demas eding sen o'shal kun sochimda bo'lgan turmakni. Sen salom bermasding, olmasdim alik. Titroq kirmas edi tizzalarimga va sen aylanmasding butun umrlik hammadan chiroyli g'ussalarimga. Qaniydi ijozat bo'lganda bir bor, sendan ayblarni topib kelardim. Sen izn so'ramay bir tepib kirgan ko'ngil eshiklarini yopib kelardim. Tutdek to'kilmasdim hasratlaringda. Kuyib ketmasmidi kutishlarda jon, sen bor qum qasrli mamlakatingda, sen bor sayyorada bo'lmasdim, ishon. Qaniydi bir bora berilsa imkon.